Shiddat bilan rivojlanib borayotgan axborot texnologiyalari asri bugungi kunga kelib yangi yo'nalish innovatsion faoliyatni maydonga olib chiqdi. Tezkor zamon talabi, taraqqiyot garovi, yangicha yondashuv va kreativ fikrlash bularning barchasiga yaratilayotgan innovatsiyalar javob beradi. Konstruktor elektron to'plam. Bu aslida o'quv qo'llanma bo'lib, yosh ixtirochilarimiz tomonidan ishlab chiqilgan. Ushbu qo'llanma orqali elektronika va robototexnika sohalarining ilk bosqichlarini o'rganish mumkin. Bu elektron jamlanmamiz yoshlarga odatda 3 sınıftan 7 sınıfgacha bo'lgan yoshlarga elektronika va avtomatlashtirishni o'rgatuvchi qurilma hisoblanadi. Yoshlarni ta'lim sifatini yaxshilash va ularni elektronika va avtomatika va robototexnika qiziqtirish dasturlari bo'yicha biz bunday naborlarni hozirgi kunda ishlab chiqmoqdamiz va bunday loyihalarni ishlab chiqarish va hayotga tatbiq etish bo'yicha hozirgi kunda bizlarni Yoshlar akademiyasi keng qo'llab-quvvatlab moliyalashtirmoqda. Va bunday naborlarimiz bolalarga elektronika, avtomatikani o'rgata oladi. Biz bu konstruktor naborni 100% o'zimiz ishlab chiqaramiz va to'liq mahalliylashtirilgan loyiha hisoblanadi va barcha qismlari O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan tovarlardan foydalanilgan. Bu buning tannarxini birmuncha kamaytiradi. Hozirgi kunda bu va bunga o'xshagan elektron to'plamlar chet davlatlarda juda ham qimmat, aholimiz sotib olish uchun narxining qimmatligi noqulaylik tug'diradi. Bularning narxi ulardan 5-10 barobar arzon ekanligi, aholimizning keng foydalanishi, uylarda ham bolalar bemalol olib shug'ullan olishiga keng imkon yaratadi. Va Yoshlar akademiyasi tomonidan tashkil etilgan YouTube'da, Instagram'da tashkil etilgan video darslar orqali bolalar uni uyda turib masofaviy o'rgana oladi. Va biz bu orqali bolalarni kengroq viloyatlarda ham va boshqa tumanlarda ham elektronika va robototexnika kengroq qiziqtira olamiz. Bu naborimiz faqat naborligi bilan qolmay, bu har bir to'plamimizning qutisining ichida 20 ta darsligimiz joylashtirilgan. Men sizlarga mana darsligimizdan ba'zilaridan namuna keltiraman. Misol uchun mana birinchi darslikda oladigan bo'lsak, har bir darsligimizda bittadan fizik olam haqida ma'lumot berilgan. Mana birinchi darsligimizda Thomas Alva Edison kim, qachon tug'ilgan, nima ixtiro qilgan. Mening fikrimcha har bir ixtirochi injener, har bir olimni nima ixtiro qilgan, qachon ixtiro qilgan, qanaqa ixtiro qilgan haqida bilishi va bu haqida ma'lumotga ega bo'lishi lozim. Chunki o'tmishini bilmagan yosh ertaga kelajagini ham qanaqa qurishni bilmaydi. Ularni qilgan xato kamchiliklari, tajribalarni o'rgangan holda kelajakda yaxshiroq ixtiro va texnikalar yarata oladi. Va keyingi betida konstruktorimiz ishlatilgan qurollarga oid rasmlar tayyor va undan keyin qoidalar jamlashtirilgan. Qoidalarimiz ham oddiy qoida emas, balki o'zbek tilida va ingliz tilida joylashtirilgan va har xil ranglar bilan ajratilgan. Ranglar bilan ajratilgan ekanligi bolaga so'zimizni ingliz tiliga tarjima qilishga qulaylik yaratishi bilan ajralib turadi va shu orqali biz robototexnika va injineriyaga qo'shib ingliz tilini ham qo'shib o'rgatamiz. Aynan qanday so'zlarni texnikaga oid ingliz tilidagi parametrik so'zlarni qo'shib o'rgatamiz. Va bu bola o'z g'oyasini ingliz tilida ravon gapirishiga va tushuntira olishiga yordam beradi. Darsimizning keyingi qismlarida ishlatilgan elektron qurilmalar haqida va ularning ichki tuzilmalari haqida ma'lumotlar va amaliy mashg'ulotlar joylashtirilgan. Amaliy mashg'ulotlar juda ham sodda va qulay rasmlar bilan joylashtirilgan ekanligi bolada yuzaga kelgan foto xotirani kuchayishiga va yaxshi eslab qolishiga olib keladi va juda ham interaktivlikni oshiradi. Bu bolalarda bu kitobni o'qishga va bajarishga bo'lgan qiziqishni yana ham oshiradi. Va oxirgi bitimimizda bunga oid qo'shimcha ma'lumotlar va ingliz tilida lug'at joylashtirilgan. Mana bu lug'at ham oddiy lug'at emas, balki kundalik hayotda ishlatilayotgan so'zlarni jamlanmasi joylashtirilgan va bu orqali bola o'zi yodlagan so'zlar orqali kundalik hayotda ishlata oladi, nimadir so'ra oladi yoki elektron qismini, elektron ma'nosini bila oladi. Darhaqiqat, aytaylik, axborot texnologiyalari, robototexnika, elektronika sohalarini o'rganishni boshlagan yoshlarga bir nechta chet tillarini bilish juda muhim. Bu esa internet orqali kelajak kasblari hisoblangan mazkur yo'nalishlarni yanada mukammal o'rganishlariga, dunyo tajribasi bilan tanishishlariga katta yordam beradi. Bu to'plamamizning birinchi bosqichidamiz. Keyingi bosqichlarda avtomatlashtirishga oid bundanda ko'proq va qiziqroq loyihalarni qilishni oldimizga ustuvor reja qilib qo'yganmiz. Chunki meni fikrimcha O'zbekistonga buni rivojlantirishiga ixtirochilar, injenerlar kerak. Mana hozir bu ishlarga oid yaxshi ishlar olib bormoqda. Misol uchun mana O'zbekiston 3-chi renessans ostonasida, shohor ostida hozir juda ko'p joylarda qator tadbirlar va chora ishlar olib borilmoqda. Yoshlar hozirgi paytda telefonlarga yoki planshetlarga yoki gadjetlarga emas, balki bunaqa kitoblarga qiziqishi uning vaqtini tejamli, samarali o'tishiga olib keladi.
biz ham gadjetlar va telefonlardan me'yorida foydalanishi va ko'proq adabiyotlar bilan shug'ullanishi tarafdorimiz va o'z adabiyotlarimizni rasmlar bilan boyitib qiziqtirmoqdamiz. Oddiygina naborimizda ham hamma narsa xavfsiz, texnika xavfsiz deb qoidalar inobatga olingan va birinchi darsdan o'zidan ishlaydi. Masalan, hozirgi bunda birinchi darsligimizni, darsliklarimizni ba'zi namunalar qo'yilgan. Misol uchun bitta knopkani bossak, ma'lumotni bir raqamga qo'shib bo'ladi. Yoki ikkinchi knopkani bossak chiroq yonadi. Oddiygan uyimizda ham kerakli kalitni bossak uyda chiroq yonadi. Buni bola qanaqa bo'yapti, qanaqa jarayon, qanaqa ishlayapti, tushunishga harakat qiladi. Bizni darsimiz orqali buni oson tushunadi va uni modellarni yig'ib ko'rish mumkin. Yoki mana masalan muzlar olaylik. Bosgan paytimiz tovush chiqaradi. Ya'ni elektr tokini tovushga aylantirib beruvchi bu qurilmani ishlata oladi. Bu qurilmalar hozirgi kunda signalizatsiyalarda, xavfsizlik tizimlarida juda ko'p ishlatilgan va nima uchun ishlatilgan ekanligi va qayerda ishlatilishini aynan bizning o'quv naborimiz orqali o'rganib olish mumkin. Bugun har bir sohada innovatsion fikrlash talab etilmoqda. Tabiiyki, bu bolalarga matematika, hisoblash, dasturlash borasidagi bilimlarni ertaroq o'rgatish, mana shu yo'l orqali intellektual salohiyatlarini oshirish zarurligini anglatadi. Bu borada aynan robototexnika to'garaklari alohida ahamiyat kasb etadi. Hozirgi paytda robototexnika bolalarining qiziqishi juda yuqori. Biz buni amalga oshirish miqyosida hozirgi kunda mana Olmazor tumanida maktablarga borib, misol tariqasida aytib o'ta olaman, 243 maktabga borib turib, so'rovnomalar o'tkazyapmiz bolalarga, haqiqatda chiqishlar, robototexnika, IT'ga oid ko'rgazmalar o'tkazyapmiz. Bu bitta o'rtacha, masalan, 5-sinfda 1000 ga yaqin bola o'qisa, ulardan 50-dan 100 tagacha bola aynan IT va injener sohasiga qiziqyapti. Va robototexnikaga qiziqish yuqori deya olaman va biz bunday bolalarni tanlab olib turib, imkoniyatidan kelib chiqib turib, yoshlar akademiyasi qoshida aynan robototexnika va IT kurslarini tashkil qilmoqdamiz va ularni bu sohaga o'qitmoqdamiz. Hozirgi paytda bizda Innovatsiya vazirligida tashkil qilingan akademiyamizda, yoshlar akademiyasi qoshida tashkil qilingan robototexnika kurslarimizda 100 ga yaqin bola o'qimoqda va ular darsdan bo'sh vaqtlarida darsga xalaqit bermagan holatda elektronika va avtomatikani o'rganib chiqmoqdalar. Bunda biz formulalarni, hisob kitoblarini va uning qonun qoidalarini qiziqtirib o'rganmoqdamiz va ularning ishlarini ommaviy axborot vositalarida, shu jumladan Facebook, Instagram, YouTube'da yoritib bormoqdamiz. Va bu boshqa ularni kuzatayotgan tengqurlar ham qiziqishiga olib kelmoqda va boshqa maktablardan, boshqa tumanlarda ham bizning ishimizni kengaytirishga oid har qancha fikrlar, ota-onalardan g'oyalar kelmoqda. Keyingi maqsadlarimiz ham boshqa tumanlarda, Uchtepa tumanida va Mirzo Ulug'bek tumanlarida boshlang'ich bunday to'garaklarni tashkil etish oldimizda maqsad qilib qo'yganmiz va keyinchalik viloyatlarga ham kengayish niyatimizda bor. Mana shunaqa dronlarni ham sizga o'xshagan o'quvchilarimiz aynan bizda o'quv kurslarimizda darslarimizni nima qilishgan? Yasashgan. 4-5 oy o'qib turib yasashgan. Bunda qanaqa sensorlar bor? Bunda mana bu tepada ko'rib turganingizni ko'ryapsizmi? Bu sensorimiz GPS sensori, muvozanat saqlash uchun ishlatiladi va sputnikka qayerda dron yurganini nima qilib turadi, aytib turadi. Oldinga yuribdimi, orqaga yuribdimi, tepaga yuribdimi, hammasini aytib turadi. Pastimizda yana bitta sensorimiz bor. Tepadagi nima? Akkumulyator. To'g'rimi? Akkumulyatorimiz ma'lumotga 5200 milliamper debdi. Bu degani 5 soat ketadi degan. Demak, bitta zaryadga qancha vaqt yetar ekan? 5 soat uchishga yetar ekan va bitta zaryadkamiz 5 soat 2.5 kg'ni bir joydan ikkinchi joyga ko'chirish uchun yetadi. Ma'lumotda turbalarni ko'rasizmi? Bu turba oddiy turba emas, karbondan qilingan turba. Karbondan qilingan turbani boshqa turbalardan farqi plastmassadan yengil va qattiq bo'ladi. Va shuning hisobiga dronimiz yengil va og'ir yuklarni ham ko'tara oladigan darajada bo'ladi. Ertaga kelajakda bu uyimizga o'qib topib berish mumkin, to'g'rimi? Dronlarimizni magazinga borib kelish mumkin. Yoki masalan, uzoq-uzoq masofalarga borib kerakli narsalarni olib kelish mumkin, to'g'rimi? Bu kelajak texnologiyalaridan bittasi. Birinchi samolyot dvigatellari, aynan dvigatellar kim tomonidan ixtiro qilingan? James Watt tomonidan birinchi marta bu dvigatellar ixtiro qilingan. Va o'sha bu dvigatel takomillashib, hozirgi paytdagi samolyot dvigatellari avtomobil dvigatellariga nima qilib ketdi? Aylanib ketdi. Va birinchi radioni kim ixtiro qilgan, bilasizmi? Biz buni masofadan boshqaramiz, to'g'rimi? Pul orqali. Va biz bundan nimadan foydalanamiz? Radio to'lqinlardan, to'g'rimi? Ilk bor masofadan boshqarishda radio to'lqinlardan foydalanish mumkinligini bilasizmi? Aleksandr Popov 1896 yilda ilk bor masofadan signallarni yubora olgan va ilk bor radioni nima qilgan? Ixtiro qilgan va birinchi radio odatda 300 metrdan signal yubora olgan.
Hosildorlikning yaxshi bo'lishi tabiiyki, ekinlarga berilgan e'tibor, ularni turli xil zararkunandalardan asrash, foydali biokimyoviy ozuqalarga to'yintirishga bog'liq. Qolaversa, bu kabi vazifalar yer egalaridan anchagina vaqt va mehnatni talab etadi. Yosh ixtirochilarimiz tomonidan yaratilgan ushbu loyiha bu boradagi ishlarni tezlatadi, hosildorlikdagi sifat va samaradorlikni oshirishga yordam beradi. Bugungi kunda qishloq xo'jaligi oziq-ovqatlariga bo'lgan ehtiyojni qondirish maqsadida, demak, o'g'itlash, o'simliklarni kimyoviy himoya qilish va bio yechimlardan foydalanish zarur. Bugungi kunda qishloq xo'jaligi oziq-ovqatlarida jahonda aynan shu usullardan foydalanib kelinmoqda. Mevalarning 80%dan ortig'i bugungi kunda aynan o'simliklarni, ekinlarni himoya qilish hisobiga to'g'ri kelmoqda. Aynan shu jihatlarni hisobga olgan holda, demak, Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universiteti 2-bosqich magistrantlari ushbu qurilmani vertolyot tipidagi uchuvchi qurilmasini demak ishlab chiqdik. Ushbu qurilmaning vazifasi qishloq xo'jaligi o'simliklarini masofadan kimyoviy ishlov berish hisoblanadi. Ya'ni 1.8 metr qamrov kengligida o'simliklarga yuqori aniqlikda demak masofadan ishlov beriladi. Dehqonlarimizga eng kerakli uskunalardan biri bo'ladi. Ishlarni yengillashtiradi, osonlashtiradi. Albatta, dehqon fermerlarimiz deganingizga mahalliy ishlab chiqarish hisobiga dehqon va fermerlarimiz uchun hamyonbop narxlarda ushbu qurilmani yetkazib berishimiz va kerakli ehtiyot qismlarini ishlab chiqarib berishimiz ancha arzonga aylanadi. Bu faqat shu o'simliklarga o'zi umuman daladagi o'simliklarga dori sepish uchun o'g'itlash uchun ishlatiladimi? Vazifasi shundan iboratmi faqat? Buni va ushbu qurilmamizni vazifasi bir nechta hisoblanadi. Birinchisi, demak, qishloq xo'jaligi o'simliklariga kimyoviy ishlov berish, ikkinchisi bog'dorchilikda daraxtlarni changlatish. Uchinchisi, qishloq xo'jaligi zarur texnik asbob-uskunalarni tashishdan iborat bo'ladi. Ya'ni yetkazib beruvchi. Bitta ishlatganda, misol uchun, qancha kvadrat metr yerni, misol uchun, kimyoviy oziqlantirish mumkin yoki bo'lmasam qancha og'irlik ko'tara oladi bu? Ushbu qurilmamiz, demak, 15 kg gacha yuk ko'tarish qobiliyatiga ega. Shu bir to'liq quvvatlangan holda 40 daqiqagacha uchish imkoniyatiga ega ushbu qurilmamiz. Shuningdek, biz sinov parvozlarimizni bahor oylarida o'tkazamiz. Shu endi o'tkazamiz amaliyotda. Nazariy hisob-kitoblarimizga ko'ra hozircha 4 gektar maydonga ishlov berish qobiliyatiga ega. Ekologiyaga, demak, zarari yo'q, hech qanday zaharli tutunlar demak chiqmaydi bu qurilmamizdan va inson hayoti uchun xavfsiz bo'lgan qurilma. Ya'ni bugungi kunda o'simliklarga ishlov berayotgan qishloq xo'jaligi texnikalarimizda albatta inson bevosita ishtirok etadi. Albatta, kimyoviy preparatlar inson hayoti uchun xavfli hisoblanadi. Ushbu qurilmada esa uchuvchisiz masofadan boshqargan holda kimyoviy preparatlardan ancha uzoq bo'lgan holatda ishlov beriladi. Qurilmamiz, demak, 6 ta sepkichlardan iborat. Har bitta, demak, sepkichlarimiz 4 atmosfera bosimda, demak, ishlaydi. Misol uchun, yoz oylarida kun juda qizib ketadi. Qancha gradusgacha bu ishlay oladi kun qizigan vaqtda? Ushbu qurilmamiz hisob-kitoblarimizga ko'ra 50 daraja issiqlikda ishlash qobiliyatiga ega. Nega 50 darajada? Chunki biz qurilmamizni ichki qismida maxsus motor dvigatellarimizni sovutish uchun maxsus kurlerlar o'rnatilgan. Ushbu kurlerlar ham dvigatelni, ham maxsus akkumulyatorlarni sovutib turish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu uskunani nima uchun aynan vertolyot ko'rinishida ishlab chiqdingiz? Bugungi kunda qishloq xo'jaligida dronlardan foydalanib kelinmoqda. Bilamizki, dronlar 4 ta parakdan iborat yoki 6 ta parakdan yoki 8 ta parakdan iborat bo'ladi. Aytaylik, 4 parakli dronni olaylik. Dron o'zini holatini bir joyda muallaq saqlab turish uchun 2 ta parak soat mili bo'ylab, qolgan 2 ta parak soat miliga qarama-qarshi aylanadi. Demak, o'sha paraklarni ostida maxsus sepkichlar orqali dorilar purkaladi. Ushbu purkalgan preparatlar oldi tarafdagi, demak, paraklar aylanish hisobiga o'ng tarafga, orqa tarafdagi paraklar aylanish hisobiga chap tarafga sirkulyatsiya bo'lish hisobiga, demak, preparatlar qamrab olmayapti. Ushbu qurilmamiz orqali maxsus, demak, asosiy propellerimiz purkalgan, demak, kimyoviy preparatni to'liqligicha belgilangan joyga, demak,
yetkazib beradi. Nima uchun aynan zamindor nomini tanladingiz? Yerga mehrli, muhabbatli ishlov beruvchi degan ma'noda, to'g'rimi? Bir tarafdan to'g'ri. Ikkinchi tarafdan o'sha lug'atni o'zbek izohli lug'atini ochib qarasak, o'sha lug'atda zamin so'zi demak yer degan ma'noni anglatadi. Zamindor esa yer egasi degan ma'nosi bor ekan. Zamindor so'zi dehqon so'zi bilan sinonimligini demak bildik. Juda ham yaxshi. Kelajakdagi maqsadlar, rejalar qanday? Bu uskunani yanada mukammallashtirish borasida qanday izlanishlar olib boryapsizlar? Kelajakdagi rejalar ushbu qurilmani boshqa modelini ishlab chiqish. U modelda bir nechta funksiyalarni qamrab oladi. Demak, birinchisi kimyoviy ishlov berish, ikkinchisi o'g'itlash, uchinchisi urug' sepishni hozirda mo'ljallab turibmiz. Nega urug' sepish? Chunki Orol bo'yida, demak, bugungi kunda an 2 samolyotida demak urug'lar ekib borilmoqda. Albatta bu samolyotga demak katta xarajat sarflanadi. Biz o'sha xarajatni kamaytirish maqsadida ushbu qurilma orqali urug' sepishni demak o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Urug'larga o'sha shikast yetkazmasdan yerni demak o'sha maydonni ichki qismiga demak ekib beradigan uskunani yaratishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Albatta bu ishlarni demak loyihalashi boshlangan. Ushbu qurilmaning loyihasini ishlab chiqish uchun ixtirochilarimiz 5 oy vaqt sarflashgan. Yana 5 oy bu qurilmani yaratish uchun ketdi. Darhaqiqat, texnologik yangilikni mukammal tayyorlash vaqt talab qiladi. Yosh ixtirochilarimiz yana 3 oydan keyin bu qurilmaning sinov jarayonlarini boshlashni rejalashtirishgan. Rivojlanib borayotgan axborot texnologiyalari asri aqlli robotlarni hayotimizga tobora ko'proq singdirib borayotgani rost. Vaqt o'tgani sari bu boradagi ixtirolar yanada kengayib boraveradi. Navbatda so'z yuritiladigan innovatsion loyiha o'ziga xos yangilik hisoblanadi. Bizning eng katta loyihalarimizdan biri, ya'ni ikkinchi loyihamiz, bu yil sarhisobi bo'yicha dron orqali yetkazib berish xizmati. Toshkent shahrida misol qilib oladigan bo'lsak, bizda ikki xil vaziyatda, ya'ni ikki xil vaqtda tirbandlik vujudga keladi. Bu ertalab va kechqurun soat 6 lada. Ya'ni biz shu masalani ko'rib chiqib, zarur bo'lgan, tezkorlik talab qilinadigan narsalardan buni dori-darmon yoki bo'lmasa maxsus qon yetkazib berish xizmati uchun, ya'ni meditsina uchun biz dronlarni yetkazib berish xizmatini birinchi ularda ko'rmoqchimiz. Ya'ni biz injenerlar tomonidan qilib bo'linadigan qismlar, ya'ni dronlarni dasturlash, ularni yig'ib bo'lish, ularni yetkazib berishga javob beruvchi hamma qismlarni biz qilib bo'ldik. Unga 1.2 kilogrammgacha bo'lgan vaznni ko'tara oladi. Bu bilan birgalikda bizda hozir standart litiy polimer akkumulyatorlar bilan jihozlaganmiz. Bular bize belgilagan 1.2 kilogram foydali vaznni istalgan nuqtamizga olib berishi mumkin. Ya'ni yarim soat muddat bu dronni erkin ucha oladigan vaqtiga tenglashtirsa bo'ladi. Bu aniq uzoqligini men ayta olmayman, chunki biz bunga agar kattaroq hajmdagi akkumulyatorlar bilan jihozlansak, bu uzoqroq vaqt yetadi. Biz buni vaqt bilan o'lcha olamiz. Uzoqlik kilometr bilan o'lchay olmaymiz. İkincisi, hozirda mavjud, ya'ni operator tomonidan boshqariladigan uchuvchisiz apparatlar. Bu apparatlar, ya'ni hozir biz ishlab borayotgan apparatlarimizdan o'ziga xosligi shunday iboratki, bularda operator stansiya orqali unga komanda beradi, koordinatalar beradi. Misol uchun A nuqta, A nuqta, B nuqta koordinatalarni berib, tezligi, balandligi, o'sha koordinataga borganidan keyin nima ish qilishi hamma ma'lumotlar yozilganidan keyin telemetriya antennasi orqali hamma narsa ma'lumotlar dronning o'ziga yuklanadi. Bu bilan dronga vazifasiga start beriladi. Agar qanaqadir favqulodda holatlarda biz dronimizni dastlabki nuqtasiga qo'ndirsak bo'ladi yoki bo'lmasa vazifasini davom etishini ta'minlasak bo'ladi. Bunda dronimizga ma'lumotlar yuklangandan keyin o'sha unga berilgan vazifani bajaradi. Yoki bo'lmasa misol uchun biz aytsak, A nuqtadan B nuqtaga borib qo'nish kerak bo'lsa qo'nadi, yoki bo'lmasa A nuqtadan B nuqtaga borib o'sha o'ziga berilgan vazifani bajarib, dastlabki nuqtaga qaytib boradi. Mana shunga o'xshash vazifalarni bajara oladi. Bunga o'xshash vazifalar avtopilotlashtirish deyiladi. Bu bilan biz dronlarni
kuzatib boramiz. Agar qanaqangidir vaziyatlar bo'ladigan bo'lsa, nimadir noto'g'ri ketib qolsa, uni qaytarishimiz yoki bo'lmasa qo'ldan boshqarishimiz imkonini beradi. Bugungi tezkor zamon, ayniqsa kelajak egalari bo'lgan yosh avloddan innovatsion bilim va yondashuvni talab qilmoqda. Quvonarlisi O'zbekiston yoshlari bu yo'lda ancha faol ekanliklarini isbotlashyapti. Qator ixtirolar, amaliyotga kirib kelayotgan loyihalar, dunyo tajribasi bularning hammasi mamlakatimiz yoshlarining diqqat markazida. Aytish lozimki, bu boradagi yutuqlarning barchasi davlatimiz tomonidan yaratilgan sharoit va ta'limga berilgan e'tiborning natijasi hisoblanadi.